Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda bizni kuzatib turgan YouTube olami. Sizlar bilan Ustoz Muhriddin, aziz tomoshabinlar. Mana shu bugungi ishimiz mana aziz tomoshabinlar, Tojikistonda yangi fason, yangi dizayn, yangi izlanishlar gipki kamin haqida bo'ladi. Devorlarga, fasadlarga gipki kamin qilmoqchi bo'lsangizlar, ekrandagi nomerlarga bog'lanasizlar. Begijon aka, otlari Begijon. Xo'p, agar shu gipki kaminni o'rganmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, gipki kaminni qanday qilish o'rgatishadi. O'zlarini shaxsiy guruhlari bor, gruppaga qo'shib qo'yishadi misol. Shu ishni o'rganmoqchi bo'lgan akalarga, ukalarga bemalol ekrandagi nomerlarga bog'laningizlar. Xo'p, kimga shunaqa sifatli gipki kaminlar kerak bo'lsa, shu akamiz tayyorlab berishadi, o'zlari borib urib berishadi. 5-6 shogirdlari bor o'zi, 5-6 shogirdlari o'zi ishni boshlab, hammasi kaykirini ketyapti. Xo'p, shu gruppalarga qo'shib qo'yishadi. Sizlarga ham kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, xo'p, o'rganmoqchi bo'lganlarga o'rganasizlar, ishga kelib, o'zingizlar kelishasizlar, masini o'rganib, o'zingizlarning joyingizga borib, bemalol gipki kaminni chotki fasonlarni uraverasizlar. Xo'p, buning uchun aziz tomoshabinlar nima qilish kerak? Buning uchun bizning kanalimizga oldin podpiska qilish kerak, bitta laykka urib qo'yish kerak. Qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yasizlar. Qani bo'lmasa boshladik. Xudo xolasa, ash noqiyasida gipki kamin xudo xolasa mana yo'lga qo'yilgan 5-6 shogirdlar chiqizib tashlashdi o'sha shogirdlari bor. Siz qayerdan bo'lsangiz, o'zingiz joyingizdan ish topib berishadi, yana o'sha o'zingiz rayoningizdan, o'zingiz tomonidan ish chiqsa, o'sha ishni sizlarga berishadi, o'zingizda borib qilaverasizlar, xudo xolasa chotki. Xo'p, buning uchun akamizga bog'lanasizlar, ekrandagi nomerlarga hozir mana videolarni qo'yaman, qilingan joylarni siz xohlagan stilda, siz xohlagan rangda, siz xohlagan dizaynda chotki qilib berishadi. Xo'p, endi biz o'zimizni kasbimiz bo'lsa aziz tomoshabinlar, bilasizlar, mana balandta tunkafonlarimiz turibdi-yu, gapiraveray deyapti-yu, bu fasonlar. Yangi fasonlar, qani bo'lmasa gipki kamin nimamizni boshladik. Xo'p, aziz kanalimiz obunachilari, ko'rib turganlaringizda mana gipki kamin, xo'p, travertin fasad bilan birga mana gipki kamin bo'lgan bari. Ana shu devordagi hammasi gipki kamin. Bu o'zi nimadan qilinadi, mahsuloti nima, qanday tayyorlanadi? Akamiz o'zidan batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Uning uchun ekrandagi nomerlarga pryamoy telefon qilsangizda bo'laveradi. Ko'rib turibsizlar, mana eshik derazalarning yo'llari o'zima chiroyli qilib chiqizib berishadi. Gipki kamin juda ham zo'r, sifati zo'r, o'zi ham zo'r aziz tomoshabinlar. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bog'laningizlar. Siz xohlagan rangdagi, siz xohlagan dizayndagi gipki kaminlarni chotki qilib berishadi. Sifati ham zo'r, o'zi ham zo'r aziz tomoshabinlar. Nima xizmatlar bo'lsa, mana shu narsani o'rganmoqchi bo'lsangizlar, shu akamizga bog'lanasizlar. Xo'p, sizlarga tushuntirishadi, nima bo'ladi, qanday bo'ladi. 5 ta 6 shogirdlari bor. O'sha shogirdlar ham o'zi ish faoliyatini yo'lga qo'ygan hozir. Xudo xolasa yana aniq batafsil videorolik chiqizishga harakat qilamiz. Xo'p, aziz tomoshabinlar, kanalimizda birinchi bo'lsangizlar, kanalimizga podpiska qilingizlar. Bepul layklarni gumbullatib bosib tashlaymiz. Nima xizmatlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bog'lanishingizda mumkin bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aziz tomoshabinlar, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Doimo sog' salomat bo'lingizlar. Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik.